arada mı tinch qo'yasan mı yo mu? Qachon qarasa dadam atroflarda o'ralashib yurasan. Qaysi mardikorni? Ey nima uchun to'g'la bering? Sen xavotir bo'lmagin. O meni o'zi tanishim. Ichkarda o'tirgan erkaklar qo'rqinchli edi. Yomon xayollarga bormaysin. Balki hech narsa qilishmagan. Yaxshi ham tanishim chiqib qoldi. Zo'rg'a qutulib chiqib keldim. Zokir bilan sherikchilikda ishlashimizdan xabaringiz bor. O'sha Zokir qo'lga tushib qoldi. Shifokorlar aytishyapti. Agar dializ apparatiga ulansangiz, yaxshi bo'lib ketar ekansiz. Menga o'limdan boshqa hech narsani keragi yo'q. O'lgunimga qadar qariyalar uyida yashamoqchiman. Sizlardan iltimos. Oldimga bormalaring. U yerdagilar meni hech kimi yo'q. Yolg'iz qariya ekan deb o'ylashsin. Dadajon. Dada, axir bu memayli. Nega unaqa deysiz? Uylaning. Faqat mardikor ayolga emasdi. Meni dada dema. Bir muslima ayolni dilini qattiq ranjitdilaring. Farzandlaring bor. Farzandlaring uchun ham tavba qillaring. Lekin Xudo sizlarni kechirarmikan? Dada, dada, dada ketmang. Dada, to'xtang. Qayerga ketyapsiz? To'xtasangiz-chi, dada. Bilganinglarni qilinglar. Ha, qizlar. Damilani olib o'tiribsizlar? O'tiribmiz, nasibamiz. Qalay, ishlayaptimi? Bo'lyapti. Ha, mayli. Hamma nasibasi ko'chada. Aytganingiz kelsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ladi, do'koningizmi? Yo'q, qayda singlim kecha qishloqdan kelgan. Anchadan beri ishlashadi? Ha, orada bir kelgan. Ey, to'xtanglar. Bu menga kelgan. Meni nabat. Qarshini qil. Kim kelsa ishi belgi demadi-ya. Turib ketsin. Bizaga yaxshi. Qalisa muqash. Yaxshi yuribsanmi, jonim? Yuramizdi davrizda. O'zingiz ko'rinmaysizlar? Dubayga bordik. Keyin Turkiyada bo'ldik. O'. Qizlaring senga salom aytib yorishdi. Rostdan ha? Ha, de. Mana qara. Mana u qizing Turkiyada nomer 1 bo'lib ketgan. Bozor chiq. Faqat boy o'chalarni qo'lida yuribdi. Yana odamlar nima deydi? Turkiyada eng arzon fohishalar deydi. Mana ko'rib qo'yishsin. Qimmatlari ham bor ekan-ku. Xullas, bizga ikkita yosh jonon kerak. Hozir bilasizmi yigitlar, ancha qiyin. Tekshiruv qattiq. Ha, bilamiz. Menga qara. Ikkita Fatijonni topib ber, tezroq. Ularni qayerda sotasiz? Hamma yo koronavirus bo'lsa, chetga chiqish yo'q. Sotishga emas, ko'ngil xushlikka. Uch to'rt kunga chiqib, tog'da dam olmoqchimiz.
Bu şart getip, partikol gelirlerin içi de, bıçakı ilingelleri var mı ozu? Ha ha ha, var albette. O'tgan gal mazza qilganinglar qali. Muqaddas. O'sha ofatijonni dugonasi bilan tayyorlaysan. Ertaga olib ketamiz. Kelishdikmi? Bo'ldi, gap yo'q. Qani bo'lmasam ko'kidan cho'zinglar-chi? Yo. Avval yeyish, keyin pul berish. Menga ulushimni berib qo'yoringlar. Keyin jononlar bilan o'zingizlar ishlar hal qilaverasizlar. Nima, menga ishonmaysizlarmi? Muqash, qo'ymaysan-da, qo'ymaysan. Bu boshqa gap. Bo'pti. Yigitlar, ko'rishamiz. Sog' bo'linglar. Tezlashtir. Hammayli bizga ham mos ish chiqib qolar. Qani kutaylikchi. Ha, chiqib qolar mos ham. Mardikor bozoriga chiqishimiz shartmi? Bu yerda endi nima qilamiz? Erlarimiz o'zi ishlasa bo'lardi-ku. Yoqmasa, kelmang edi. Ko'rdingiz-ku, oyim nuqul meni kamstardilar. Uyga sig'dirmay qo'ydilar. Qo'lingizdan bir ish kelmaydi deb. Hech kim bilmasa ham hammasini siz ko'rib turibsiz-ku. Ikkita tekin tomoq o'g'lini, o'zini, yana kamiga sizni ham qo'shib boqqanimdan keyin deydi-da. Siz ham ishlang, pul toping. Yomon ish emas. Hozir ko'rasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalom. Jonginam, qalaysan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Kecha charchab qolmadingmi? Yo'q. Masa qildik. Ha, sanam balosan. Bu kim? Dugonangmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, dugonam. Nega dugonam deyapsiz? Jim tursangiz-chi, keyin tushuntiraman. Ha, dugonam. Bu ham ish o'rgangan keldi. Yaxshi-ku. Juda ham chiroyli qiz ekan. Ha, aytgancha, Hilol. O'tgan kungi mijozing bor edi-ku. O'sha so'ravotdi. Taqqa borib 1-2 kun, bir aylantirib kelsam degandi. Bilasan-a, yaxshi to'laydi. Ha, bilaman, yaxshi to'laydi. Lekin 2-3 kunga, yana kamiga sizni ham do'lingizni berishim kerak. Yaxshiroq to'lasa, mayli. Nimalar deyapti bu xotin? Yuring, ketamiz, ishlamaymiz, yuring. Menga qarang. Nima? Nima? Uyga borib, eringizni kaltaga nemoqchimisiz? Yo nima? Yalmog'iz gapir, qaynanangiz gapi kerakmi? Xolisingiz ana ketavering. Katta ko'cha. Endi dugoni yoshgina ekan, chiroyli ekan. Narxi ham baland bo'ladi. Bo'ldi. Yaxshi to'lasa boraveramiz. Xo'sh, nima qilasan? Oborasanmi? Boramiz, opajon, boramiz. Ha, bo'pti. Sizlar gaplashib olinglar, men hozir kelaman. Xo'p. Menga qarang, bolalarimga kim qaraydi? 3 kunga keta olmayman. Tushunyapsizmi? Qaynonamiz qaraydi. Hozir so'rayman. Qaynonamiz ruxsat bermaydilar. Ruxsat beradi. Hozir ko'rasiz. Alo. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshimiz. O'tiribmiz bolalar bilan. Ha, oyijon, ish topdik. Faqat menga unchalik yoqmayapti. 2-3 kunga toqqa chiqish kerak ekan. Yaxshi to'laymiz deyapti. Lekin
Bollar nima bo'ladi? Siz qiynalib qolasiz. Voy, boraveringlar, nima bormaysizlar? Ha, xo'p, oyjon. Men bormoqchiman. Lekin men bu keliningiz nimagadir ko'nmayapti. Voy, xavotir olmasin u. Bollarga o'zim qarayman. Yoki nima, ishlagisi kelmayaptimi? Bemalol borib ishlab kelaveringlar. Xo'p, oyjon. Xo'p. Mayli. Charchamang, yaxshi o'tiring. Xo'p. Mana. Qaynonangiz ko'ndilar. Xo'sh, nima qilmoqchisiz? Bilmadim. Qanaqa bo'larkin, nima bo'larkin? Yaxshi bo'ladi. Yomon bo'lganda olib kelarmidim? Xo'sh, tayyormisizlar? Chaqiraveringmi? Ha, tayyormiz. Uydagilar bilan gaplashdim. Ha, chaqiring. Boramiz. Bo'pti, sizlar salqinga borib dugoning bilan o'tirib turinglar. Men o'zim chaqiraman. Kech oyog'im tortmayapti-da bu. Ketdik. Alo, Zokir, qalaysiz? Jonollar tayyor. Bemalol kelaveringlar, xos kelinglar. Bo'pti. Mana ko'rasiz, yaxshi bo'ladi. Ha, borasizlar, aytganini qilasizlar. Faqat oyna artamizmi? Ha, o, ana kelishdi, hozir. Hech ham qiyin ishmas. Muhimi pulni yaxshi to'lashadi. Salom yigitlar, qalaysizlar? Bizga nima? Pul ishlasak bo'ldi-ku. Shular bilan ketamizmi biz? Ha, shular bilan ketamiz. Yaxshi bo'lsa yaxshi bo'lardi-da. Bo'pti. Yura qolsangiz-chi? Yuring. Qani o'tiringlar mashinaga. O'zingizni tanishib olasizlar. Assalomu alaykum. Bor ekansizlar. Yaxshimisizlar? Qaraysan, jonim. Yaxshi. Xavotir olmasangiz-chi? Hammasi joyida. Davay. Biz ketdik muqash. Yura qoling, opa. Bo'pti. Yo'q, keyingi gal. Hozir ishlarim ko'p. Bo'pti, sizlar yaxshi borib kelinglar. Sog' bo'lgan. Muqaddas. Assalomu alaykum, hoji. Va alaykum assalom. Bugunoq kelib, Umida bilan gaplashasan. Tinchlikmi? Menga turmushga chiqishi shart. U Nazirani onasi ekanligiga ishontirish lozim. Qizcha qop-qotdi bo'lib qolgan bo'lsa ishonarmikan? Umida ishontirsa, albatta ishonadi. Umidani menga tegishiga rozi bo'lish uchun esa nima qilishni o'zing bilasan. Ha, juda yaxshi bilaman. Yo'q, ehtiyot shart. Qanday qilib? Videosini olib qo'yganman. Sizda bo'lsa ishga kelganiga 2 kun bo'lmay,
Unga pul zarur bo'lib qolgandi. O'sha kuni yelkangiz og'rib, massajchiga zakaz bergandingiz. Lekin massajchi kelmadi. Umidani pul evaziga ko'ndirganman. Siz massaj qilayotgan paytda qont bilan videoga olganman. Yana yaxshilab montaj ham qildirib qo'yganman. Balkim o'shanda Umidan emas. Meni shantaj qilish niyatida bo'lgan dursan-a? Voy, bo'linmamiz. Sizni shantaj qilib xo'jin. Shuncha yil tuz noningizni ichib, yana sizni shantaj qilamanmi? Mayli, senga ishonganim bo'lsin. Agar menga ziyon yetkazsang, o'zingga yomon bo'lishini bilasan-a? Nima qilsang qilaver. Umida Naziraga ona bo'lishga ko'nsa bo'ldi. Pulingiz bersiz, albatta ko'ndiramiz, xo'ji. Og'zingga siqqanini so'ra. Ha, xo'p bo'ladi, xo'ji. Shayton. Kelgan xizmatkorlarni hammasi qochib ketyapti. Munisi ham uzoqqa bormaydi. Sandaki telba bilan kiman bir holda yasholirdi. Bir kun kelib, baribir o'zimga yalnasa. Holi joyinam, mol dunyoyinam hammasi o'zimga qoladi. Uylanarmish. Shuncha yil xotinsiz yashagan, endi erkakligini da'vo qilib qoptimi? Chizali. Marhamat, kiravering. Shu yerni tozalashim kerakmi aka? Bu yerda bitta o'zingiz turasizmi? Ha, bir o'zim. Ilgari yoz oylarida oilam bilan kelib turardim. Shuning uchun bu yerlarni tozalashga odam olib kelib turaman. Siz bemalol ichkariga kirishingiz mumkin. Dahlizda hamma kerakli narsalar bor. Bemalol ishlatishingiz mumkin. Men hozir kelaman. Marhamat, kiravering. Thank you.
Ayjon. Sizga bir yangiligim bor. Tabriklar. Qarang. Uyga keliningizni olib keldim. Kimni deysizmi? Kimni bo'lardi? Ana. Malikani. O'zimizni malikani. Qarang. U hozir uyda. Hamma joyini sarishta qilib o'tiribdi. Xuddi o'zingizga o'xshaydi oyijon. Siz orzu qilgan kelin. Bugun men eng baxtli insonman. Negaki hayotimga malika qaytdi. Nahotki, nahotki qaytdi malika. Umida. Umida. Labbay. Hopa, men bu yerdaman. Assalomu alaykum. Nimaga darvoza ochiq? Omonaga hozir ketgandilar. Nazira yig'lab qoldi, keyin tepaga chiqib ketdim, opa. Boyi bilasan, darvozani quplamasang yoqtirmaydi. Bor quplab kel. Xo'p. Diyman, xo'jayinning qizigacha bog'lanib qopsanmi? Doim yondasan. Nima qilay, opa? Bechora yolg'iz.
ko'ngli o'ksik. Onasini sog'inyapti. Ko'chaga chiqib mundoq bolalar bilan ham o'ynamaydi. Tog'nam qiz bechora chidayapti. Ha, hech qisi yo'q. Hozir u bola. Katta bo'lgandan keyin mana shunaqa qo'lda yashayotgandan, otasi boy badavlatligidan xursand bo'ladi. Ay endi ota bo'lgandan keyin uradi ham, so'kadi ham. Opa choy olib kelaymi? Yo'q, kerak emas, o'tir. Sanda gapim bor. Xullas. Xo'jin, sen oldingi elchi qilib yubordi meni. Naziraga ona kerak. Sandan boshqasi unga onalik qila olmaydi. İstiysanmi yo'qmi, endi unga turmushga chiqishga majbursan. Turmushga chiqqaningdan keyin mana bu uy joyi, mol davlatni ikkalamiz o'rtadan bo'lishib olamiz. Opa, agar yana shu mavzudan og'iz ochsangiz, ketaman degandim sizga. Oladigan pulimni bermasa ham roziman. Jonimga tegdi hammasi, opa. Kelgan kunimdan buyon dahshatda yashayman. İkkingiz ham ahmoqsizlar. Tushundingizmi? Asog' odam, oilali, eri bor ayolni boshqa birovga turmushga beraman deydimi, ha? O'zingda bo'lar. Haqorat qilma. Meni bu yerga olib kelishidan maqsadingiz shu bo'lgan ekanda? Ayb o'zingda. Xadib qiziga joningni kuydirmaganingda, mehribon onani rolini o'ynamaganingda omonam senga qaramasdi. Bas. Bo'ldi opa, yetar. Ketaman. Tushundingizmi? Ketaman. Ko'rmaysanmi? Xo'jayinni gapini yerda qoldirasanmi? Ha. Xo'jayimmish. Bugundan boshlab siz ham o'sha omon ham menga xo'jayim emassizlar. Shahar bedarvoza emas. Tushunarlimi? Meni erkim o'z qo'limda. İstasam ishlayman, istamasam yo'q. Hali ko'ramiz. Nazira, qizim. Men ketyapman qizim. Faqat sen xafa bo'lmagin, xo'p? Menchi albatta biron yo'lni qilib seni olib ketaman, xo'p? Xolajon, siz ham meni tashlab ketasizmi? Qizim. Aytyapman-ku. Faqat vaqtinchalik. Vaqtinchalik ajralamiz, qizim. Senchi o'zingni qo'lga olgan, xo'p, qizim? Sen biroz sabr qilgin. Men tez kunlarda qaytaman. Tez kunlarda ko'rishamiz, xo'p? Xolajon, men sizni kutaman. Tezroq keling, maylimi? Xo'p, qizim. Xo'p. O'zing ehtiyot qiling, xo'p. Charchamayapsizmi? Aka, men ishlarim tugatib bo'ldim. Uyimga olib borib qo'yasizmi? Ana u yerda, orqa hovlida bitta xona bor. Uni ham tozalab bering. Keyin olib borib qo'yaman. Bunga kelishmagandik-ku? Ishlarimni tugatib bo'ldim. Qorong'i tushib qoldi. O'zingiz olib borib qo'yaman degandingiz-ku. Biz unaqaga kelishmaganmiz. Oldin tozalaysiz, keyin ketaverasiz. Keyin esa haqingizni beraman. Uydagilarim xavotir oladi, kech bo'lib qoldi. Gapni tushunmayapsanmi? Hech qayerga ketmaysan. Unda pulizam kerak emas, o'zim ketaveraman. To'xta.
Nega bunaqa qilyapsiz? Qayoqqa ketmaysan? Deyapman. Qo'yvoring. O'chir ovozingni. Mani ko'zimni sham g'alatib. Yana o'zing bilan bolani olib ketmoqchimisan, ha? Xo'jayinning qizini sen o'g'irlamoqchi bo'ldingmi? Men hech qanaqa va'da berganim yo'q. Hech kimni o'g'irlamoqchi emasman. Shunchaki ketmoqchiman bu uydan. Mana bularni qara. Tanavassammi? Bo'lishi mumkin emas. Men bunaqa holatga tushishim mumkin emas. Siz bularni hammasini uyushtirgansiz. Bundan bir oy oldin xo'jayinni yoniga kirib massaj qilganing esingdami? Betob vaqtida qarasam nima qildi, a? Bularning hammasi soxta. Siz shantajchisiz. Nima deding, o'chiravozingni? Qo'yvoring, bering. Voy xudoyim. Men o'ldirib qo'ydim. Umida! Umida! Xolajon, eshik taqirlayapti, oyim keldilar. Xola, xola, xola deyapman, xolajon. Oyim keldilar. Nazir, bor. İçkerge kir. Tez içkerge kir. Tez. Koydum. Koydum. Hıdoyet. Nima bo'ldi, tinchligimi? İçkeride. Bir ayolning baqirganini eshitdim. Qizimga biror narsa bo'ldimi deb qo'rqib ketdim. Hidoyat, muqaddasi bexosdan turtib yordim. Nafas olmayapti. Yo'g'e. Iflos. Bu ham kam senga. Jon. Qizim. Qizginam. Oysan, siz nima qilasiz? Qo'rqma qizim. Nega kim? O'ylaringiz o'sib qoldi-ku. Yet qizganiga shukr. Qizalog'im. Endi doim yonimda bo'lasan. Qo'rqmayin. Hozir ketamiz. Bu yerda hech narsa bo'lgani yo'q. Xudoyat. Men endi nima qilaman? Meni qamashadi Xudoyat. Bolalarim nima bo'ladi, ayt. Umida. Nazirani olingda. Tezroq ketinglar. Yo'q, siz ham yuring. Omon kelmasdan qochinglar. Nima? Qochganim bilan men ekanligimni bilishadi. Baribir topib qamashadi meni Hidoyat. Sizdan gumon qilishmaydi. Chunki Muqaddasni men o'ldirdim deyman. Yo'q, men unaqa qila olmayman. O'zim qilgan ishimga o'zim javob berishim kerak. Xo'jayinni qo'li uzun Umida. Voqea tasodifiy bo'lganini isbot qila olmaymiz. Men esa ruhiy kasallik haqida ma'lumotnoman bor.
Menga yengil jazo berishadi. Hidoyat. Yo'q. Umida. Sizga qizimni ishonib topshiraman. Bora qol qizim. Yo'q, ayjon. Umida. Iltimos. Qizimni ehtiyot qiling. Hidoyat. Mendan xavotir olmang. Qayta qo'yishadimi? Tez, tezroq. Hozir omon kelib qoladi. Omon kelmasa ketish kerak. Xo'p, xavotir olmang. Mayli, Umida. Sizni yaxshi qarayman, Hidoyat. Ayjon, siz ham qizaloqim. Xolayn aytganini qilding. Omon kelmasdan. Omon kelmasdan militsiyaga xabar berishim kerak. Omonga qo'shilganda jazosi shu. Bundan ham battariga loyiqsan aslida. Alo, militsiyami? Tezroq yetib kelinglar. Mana bu yerda baxtsiz voqea yuz berdi. A? Minor ko'chasi 73-chi uy. Xo'p. Xo'p. Nima bo'layapti bu yerda? Sen bu yerda nima qilyapsan? Seni joningni olgani kelgandim. Adashib muqaddasning jonini olib qo'ydim. Nima? Bu kasal ruhiy xasta. Hovlimga qanday kelib qoldi bu? Umida! Umida! Hovlining egasi siz bo'lasizmi? Ha, men. Unda biz bilan mahkamaga yurishingizga to'g'ri keladi. Bu safar hech narsa qila olmaysan. Guvohim ham bor. Men yomon qo'rqib ketyapman-da. Iltimos akajon, keta qolay. Mayli, pulini bermasangiz ham mayli. Mendan olgan qarzlaringizni to'la olmayapsiz-ku. Bir oydan keyin kelaman, lekin aytib qo'yay. 2500 dollar emas, 3000 dollar qilib berasiz. Agar pullaringdan xavotir olayotgan bo'lsang, opa ularni yig'ib, hammasini oxirida bitta qilib beradi. Lobar opa, assalomu alaykum. Men Po'latman. Lola sizlarni oldingizga bordimi?